Xitoyda Li Auto L9 ning Livis tizimi bilan bog'liq yangi texnologik talqini namoyish qilindi va uning ko'rsatkichlari avtomobil sohasida faol muhokama qilinmoqda. Eng muhim raqam 2560 TOPS, ya'ni Tera Operations per Second gacha hisoblash quvvati. Bu esa keyingi avlod intellektual haydash tizimlari uchun katta zaxira borligini ko'rsatadi. L9 ning ushbu versiyasi zamonaviy SUVlar qanchalik tez oddiy avtomobillardan kuchli raqamli platformalargacha aylanib borayotganini namoyish etadi. Gap endi shunchaki qulaylik yoki ekranlar haqida emas, balki kameralar, lidarlar va sensorlardan keladigan ulkan ma'lumot oqimini real vaqt rejimida qayta ishlay oladigan hisoblash arxitekturasi haqida bormoqda. Tashqi ko'rinishda avtomobil flagman L9 ning tanish va salobatli uslubini saqlab qolgan. Dizayn sokin va premium ko'rinishda qoldi. Biroq bu tashqi soddalik ortida jiddiy texnologik imkoniyatlar yashiringan. Asosiy urg'u dasturiy ta'minotga qaratilgan. Livis tizimi interfeyslar, multimedia, aqlli funksiyalar hamda inson va avtomobil o'rtasidagi o'zaro aloqani boshqaradi. Boshqaruv yanada silliq va intuitiv bo'lib, avtomobil tobora yangilanib boradigan raqamli qurilmaga o'xshab bormoqda. Yuqori hisoblash quvvati, haydovchiga yordam beruvchi ilg'or tizimlarni rivojlantirish, yo'l vaziyatini aniqroq tahlil qilish va kelajakda dasturiy ta'minot rivoji bilan birga avtonom harakat funksiyalarini bosqichma-bosqich kengaytirish imkonini beradi. Shu bilan birga L9 konsepsiyasi oila uchun yo'naltirilgan bo'lib, keng salon, yuqori darajadagi qulaylik va yumshoq yurish zamonaviy elektronika bilan uyg'unlashgan. Bu texnologiyalar shunchaki effekt uchun emas, balki qulaylik va xavfsizlikni oshirish uchun joriy etilayotganining yaqqol namunasidir. Muhim jihatni ta'kidlash kerak. Ushbu versiyaning interyeri hozircha rasman ko'rsatilmagan. Taqdim etilgan materiallarga ko'ra, asosiy urg'u texnologik platforma, hisoblash quvvati va dasturiy arxitekturaga qaratilgan. Bu esa odamlarning qiziqishini yanada oshiradi, chunki aynan interyer L9 modelining eng kuchli tomonlaridan biri hisoblanadi. Livis tizimi interfeyslar, multimedia, haydovchining tajribasiga chuqur integratsiya qilinishi kutilmoqda. Bunday namoyishlar sanoat qaysi yo'nalishda harakatlanayotganini ko'rsatadi. Avtomobil tobora dasturiy ta'minot bilan boshqariladigan platformaga aylanmoqda. U vaqt o'tishi bilan eskirmaydi, aksincha yangilanishlar orqali takomillashadi. ...2026 yilgi Zeekr 7 GT elektromobillar dizayniga yangi yondashuvni namoyish etadi. Bu yerda shakl faqat aerodinamikaga emas, balki hissiyotlarga ham bo'ysunadi. Shooting brake formatidagi kuzov sportchi dinamika va universalning amaliyligi birlashtirilib, zamonaviy elektr Grand Tourer obrazini bunyod etadi. Past kuzov balandligi, cho'zilgan siluet va tom chiziqlarining silliq pasayishi avtomobil turgan holatda ham harakat hissini beradi. Birinchi qarashdanoq 7 GT yaxlit haykaltaroshlik uslubida qurilgan obyektdek taassurot qoldiradi. Kuzov yuzalari ortiqcha agressivliksiz, toza va tarang ko'rinadi. Yorug'lik imzosi brendning o'ziga xos uslubida bajarilgan. Ingichka texnologik yoritgich elementlari avtomobil kengligini ta'kidlab, unga futuristik xarakter beradi. Bu yerda aerodinamika shunchaki muhandislik hisobi emas, balki vizual tilning bir qismi. Har bir chiziq havoning kuzov atrofida silliq oqishiga yordam beradi. Qarshilik kamayadi va tezlik hissini kuchaytiradi. Profil modelning eng ifodali tomonlaridan biri. Uzun g'ildirak bazasi, qisqa old va kupesimon orqa qism chizig'i sport ruhiyati bilan amaliylik o'rtasida muvozanat beradi. Bu avtomobil tezkor magistralda ham, kundalik shahar sharoitida ham birdek mos keladi. 7 GT interyeri ham sokin texnologik falsafasini davom ettiradi. Bu yerda vizual shovqin yo'q. Boshqaruv organlari haydovchi uchun puxta bajarilgan. Old panel minimalistik uslubda bajarilgan bo'lsa-da, raqamli imkoniyatlarga boy. Displeylar ehtiyotkorlik bilan integratsiya qilingan va yo'ldan chalg'itmaydi. Interfeyslar esa intuitiv o'zaro ishlashga yo'naltirilgan. Bezak materiallari haqiqiy premium darajadagi taassurot uyg'otadi. Yumshoq yuzalar, detallarni aniq moslashuvi va puxta o'ylangan ergonomika. O'rindiqlar dinamik harakatda yaxshi tayanch beradi hamda uzoq safarlarda yuqori qulaylikni ta'minlaydi. Bu Grand Tourer harakatining muhim qismidir. Bu yerda texnologiyalar tabiiy tarzda qabul qilinadi. Raqamli tizimlar haydovchiga yordam beradi, ammo uni ortiqcha yuklamaydi. Tinchlik va nazorat hissini saqlab qoladi. Zeekr 7 GT zamonaviy 800 voltli elektr arxitekturasi asosida qurilgan bo'lib, bu yuqori samaradorlik va tezkor zaryadlashni ta'minlaydi.
Model ikki xil batareya varianti bilan taklif etiladi. 75 kWh va 100 kWh kattaroq yurish zaxirasi bilan. Yurish masofasi versiyaga qarab WLTP bo'yicha taxminan 650 km gacha yetadi. Quvvat bo'yicha ikki konfiguratsiya mavjud. Orqa g'ildiraklarni harakatga keltiruvchi tizim RVD 310 kW, 0 dan 100 km/soatgacha tezlanish 5 soniyada. To'liq tortish 470 kW, 0 dan 100 km/soat tezlanish 3,5 soniyada amalga oshadi. Maksimal tezlik taxminan 210 km/soat bilan chegaralangan. 800 voltli tizim tufayli tezkor zaryadlash stansiyalarida batareya zaryadini 10 dan 80% gacha taxminan 15 daqiqada to'ldirish mumkin. O'lchamlar Grand Tourer formatini ta'kidlaydi. Uzunligi 4,8 metr, uzun g'ildirak bazasi va sportcha proporsiyalariga qaramay keng salonga ega. Shooting brake formati qulay yukxona va kundalik foydalanishni ta'minlaydi. Bu esa ushbu dinamik siluetli avtomobilda kam uchraydigan jihat. Zeekr 7 GT elektromobil bir vaqtning o'zida ham zamonaviylik, ham tezkor, ham funksional bo'lishi mumkinligini ko'rsatadi. Natijada 7 GT elektr universal va Grand Tourer orasida ajralib turadi. Bu shunchaki yana bir EV emas, balki dizayn, texnologiyalar va amaliylik yagona tizim sifatida ishlaydigan puxta o'ylangan konsepsiyadir.